Tamila bexayo suratlari va videosini tarqatish kimga kerak bo'lgani haqida gapirdi. Xonanda Tamila ishtirokidagi bexayo suratlar va video tarqalganidan so'ng Maestro prodyuserlik kompaniyasi u bilan hamkorlikni to'xtatgan edi. Shundan so'ng xonanda bir muddat ko'rinmay qoldi. Bu orada turli mishmishlar tarqaldi. Hatto Tamila boshqa davlatga ko'chib ketibdi deganlar ham bo'ldi. Xonanda shok.uz saytiga bergan intervyusida bexayo suratlar va videosini tarqatish kimga kerak bo'lgani haqida gapirdi. Ijodda tanaffus qilishimga shaxsiy hayotim sabab. Ijod qilishimga turmush o'rtog'im qarshi edi. U bilan ancha oldin ajrashganmiz, lekin men haligacha tinch qo'ymaydi. U men ijod bilan shug'ullanmasligim uchun qo'lidan kelgan hamma ishni qildi. Jumladan tuhmat va mening ishtirokimda Photoshopda qilingan bexayo suratlar va videoni ham tarqatdi. Men bo'lib o'tgan ishlardan g'azabga tushdim. Ularni sud tibbiy ekspertizasiga topshirdim va bu suratlar hamda videoda men emas ligimni isbotladim. Sud xodimlari menga tuhmat qilgan insonni sudga berishi mumkinligini aytishdi. Lekin men bunday qilmadim. U mening hayotimni barbod qilgan bo'lsa ham, men uning hayotini buzishni istamadim. Sababi men Xudoga qattiq ishonaman. U inson hozirgacha meni tinch qo'ymaydi. O'tgan yillar ichida qanday do'zaxda yashaganimni siz tasavvur ham qila olmaysiz. Agar u meni tinch qo'ymaydigan bo'lsa, davlatdan yordam so'rashimga to'g'ri keladi. Men shunchaki tinch yashashni istayman, deydi Tamila. Kerakakini ishda ishlatgansiz? 3-ta ishlar. Soqolingizni ishlatganim 3-ta, real narsa. 3-ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada zotatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomonimiz ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.